Uy. Registon yaqinidagi Jas fayzli xonadonda 1938-yili mustaqil O'zbekiston davlatining bo'lajak asoschisi va birinchi prezidenti Islom Karimov dunyoga kelgan. Ushbu oilaviy fotosurat 1928-yilda Islom Karimov tavalludidan 10 yil avval olingan. Suratda uning ota-onasi Abdug'ani ota va Sanobar aya hamda ularning farzandlari Mehriniso, Omonullo va Ibodulloni ko'rish mumkin. Oila 8 farzand, Mehriniso ismli singil va Omonullo, Ibodullo, Arslon, Quddus, Ikrom, Islom, Xurshid kabi 7 aka-ukadan iborat edi. Birinchi prezidentimizning bolaligi urush va urushdan keyingi yillarga to'g'ri keldi. Urushdan keyingi davrda barchaning turmushi og'ir kechgani ma'lum. Karimovlar oilasi ham Samarqandning eski shahar qismida kamtarona tarzda hayot kechirgan. Xizmatchilik faoliyati bilan mashg'ul bo'lgan Abdug'ani aka mustahkam irodali, o'ziga ham, boshqalarga ham talabchan inson edi. Mahallada esa alohida hurmat e'tibor qozongan edi. Sanobar aya uy bekasi edi. Uning mo'tabar sulola vakili bo'lgan otasi o'z davrida Mulla Sharif, ma'rifatli, xushxulq ulamo sifatida tilga tushgan edi. Ilm ma'rifatga tashna Sanobar aya o'tkir zehni, zukkoligi va sabr bardoshliligi bilan ajralib turgan. Hayotini oila va farzandlar kamoliga bag'ishlagan onaizor butun umr ushbu fazilatlarga sodiq qolgan. Islom Karimov volidasini hamisha katta ehtirom va hayajon bilan yodga olgan. Xususan, onasining ovqat pishirgani, xamir qorgani bilan bog'liq bolalik xotiralarini bir necha bor so'zlab bergan. Islom Karimovning xotirlashicha, bolalik kezlari onasi bozorga yoki qarindosh urug'larini yo'qlagani borganda, uni tez-tez o'zi bilan olib ketgan. Inson bolasini ona yorug' dunyoga keltiradi, oq yuvib oq taraydi. Uni beg'araz mehri bilan ulg'aytiradi. Inson qalbida neki oliyjanob tuyg'ular barchasi ona mehridan, ona tarbiyasidandir. Vatanga muhabbat tuyg'usi ona suti, ona allasi bilan qon qonimizga singadi, ongimizga kiradi. Shu bois ona vatan, vatan ona demakdir. Birinchi prezident tavallud topgan uydan 200-300 metr masofada 21-sonli umumta'lim maktabi bor. Islom Karimov ayni shu dargohda ta'lim olgan. U birinchi sinfga chiqqan paytda rus tilini bilmas edi. Ammo bukilmas irodasi va sobitqadamligi tufayli rus maktabini a'lo baholarga bitiradi. 1955-yili Samarqand viloyatiga ajratilgan yagona oltin medalga Islom Karimov sazovor bo'lgan edi. O'sha yili u mintaqa o'quvchilari o'rtasidagi fan olimpiadasida ham birinchi o'rinni egallaydi. Sinfdoshlarining so'zlab berishicha, oliy o'quv yurtiga kirish imtihonida Islom Karimov yozgan inshodan shpargalka sifatida foydalanishgan ekan. Maktab tahsili davrida aviamodel yo'nalishiga mehr qo'ygan Islom Karimov muntazam ravishda to'garakka qatnaydi. Sinfdoshlaridan biri maktab davrini yodga olar ekan, uning shaxsiy fazilatlarini yorqin namoyon etuvchi bir voqeani so'zlab bergan. Yozgi meva yig'im terimi payti yoshi ulug' bir kishi bolalardan kelajakda kim bo'lishlari haqida so'raydi. Ko'pchilik uchuvchi, tokar kabi kasblarni egallash istagini bildiradi. Islom Karimovning "Men Amir Temurga o'xshasam deyman" degan javobi esa bolalarni ham, kattalarni ham hayron qoldiradi. 87 yoshim, oq sochim, aziz boshimni egib sizga salom bergani keldim. Men yosh edim, Islomjon undan ham yoshroq edi. 21-son maktabida shu kishi o'qigan sinfda shu yilda 3 ta 10-klass o'qishini tamom qildi. Islom Abdug'aniyevich, Xudoy taolo sizga nazar qilgan ekan. 10 yillik oltin medallik attestatni men sizga 1954 55 yil o'qish yilida tamom qilayotgan paytingizda o'z qo'lim bilan topshirdim. Islomjon, man 63 yillik o'qituvchilik stajim bor. Mana shu narsa menga yodgorlikda qolgan ekan. Xudo menga ham bir qism taqdir qilgan ekan. Shu nimadan? Shuning uchun aradan 45 yil o'tgandan keyin mana shu originalni sizga topshiraman. Shu vaqtda o'qigan yor do'st birodarlaringiz, muallimlaringizni esga olib yo'qlaysiz. Islomjon, mana yoshim 90 ga qarab qadam bosdi. Xudodan tilagim, menga yana 90 yil umr bersin. Men sizga bag'ishladim. Karimovlar oilasidagi barcha o'g'il farzandlar oliy ma'lumotli bo'lib kamolga yetdi. Ulardan 3 nafari maktabni oltin medal bilan bitirdi. 3 nafari Ibod G'aniyevich, Quddus G'aniyevich va Islom Abdug'aniyevich fan nomzodi bo'ldi. Bu o'sha davr uchun ham, bugungi zamon uchun ham kamyob hodisadir. Aka-ukalar favqulodda kuchli xotiraga ega edi. Bu butun oilaga xos fazilat edi deyish mumkin. Aka-ukalar hozirgina o'qilgan matnni yoddan aytib berish bo'yicha o'zaro musobaqalashardi. Keyinchalik ular oliy o'quv yurti o'qituvchisi, sudya, olim va prezident bo'lib yetishdilar. Men shu bugundan e'tiboran 1 sentyabrni jumhuriyatimizda mustaqillik kuni, umumxalq bayrami deb e'lon qilishni taklif etaman. 1991-yilning avgustida Islom Karimov O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligini e'lon qildi. O'sha yilning dekabr oyida muqobillik asosida o'tkazilgan umumxalq saylovida esa u O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylandi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga qat'iy rioya etishga, zimmamga yuklangan yuksak vazifalarni vijdonan bajarishga qasamyod qilaman. Islom Karimov yangi O'zbekiston davlatini shakllantirish yo'lidagi ulkan xizmatlari bilan tarix sahifalaridan va xalqimiz qalbidan mustahkam joy oldi. Birinchi prezidentimiz rahnamoligida O'zbekiston xalqi davlatchilik va mustaqillikni qo'lga kiritdi. Tarixiy, ma'naviy madaniy merosni qayta tikladi. O'zbekistonning yangi tarixdagi eng murakkab davrda mamlakat xalqi mustaqil va yakdil ekanini isbotladi. Fuqarolar urushi, beqarorlik va turli fojialarning oldi olindi. Oddiy oilada voyaga yetgan yigit maktabni 1955-yilda muvaffaqiyatli tamomlab, safarga otlandi. O'sha kezlar oltin medal va olam-olam orzulardan boshqa bisoti yo'q edi uning. Kindik qoni to'kilgan ona zaminga esa mustaqil O'zbekistonning birinchi prezidenti bo'lib manguga qaytdi. Islom Abdug'aniyevich Karimov 2016-yilning 2-sentyabr kuni boqiy dunyoga Rihlat qildi. Onamday boshimni silagan, Xudodan baxtimni tilagan, bolam deb shamolday tinmagan, qalbi ziyo otajonimsiz. Suyadirsiz xuddi o'zimdek, kelajagim ko'rar ko'zim deb, bulbul qizim, qumri qizim deb, mehri daryo otajonimsiz. Shodligimsiz, suyangan tog'im, gullarimni asragan bog'im, talpinaman sog'ingan chog'im, bag'ri dunyo otajonimsiz. Yuvish amali prezidentning bolaligi o'tgan Registon yaqinidagi mo'jaz uyda ato etildi. So'ng tobutni ehtirom ila yelkasiga ko'targan izdihom maydon tomon yo'naldi. Atrof olomon bilan to'lgan. Shahar bo'ylab odamlar yig'isi eshitilardi. Qayg'uli lahzalar. Tarixning ne-ne sinoatlariga guvoh bo'lgan qadimiy maydon uzra Yosin, Fotiha, Baqarra va muqaddas Qur'onning boshqa suralari yangradi. So'ng marhum haqqiga janoza namozi o'qildi. Suyadirsiz xuddi o'zimdek, kelajagim ko'rar ko'zim. Prezident Islom Karimov vasiyatlariga muvofiq Hazrat Xizr masjidi yoniga dafn etildilar. Yurtboshimiz qabrlari qo'yilgan joy tepalikda joylashgan. U yerdan ko'hna Samarqand shahriga misli kaftidagidek manzara ochiladi. Bolalik davrlarida Islom Karimov tengdosh bolalar bilan qadimgi shahar xarobalari bo'ylab yugurib yurgan ekanlar. Prezidentimiz o'sha onlar shunday buyuk hayot yo'lini bosib o'tishlarini bilganmikinlar? Aynan shu ularning bolalik davrlariga guvoh bo'lgan tepalik vaqti kelib mangu yotadigan maskanlari bo'lib qolishini sezganmikinlar? Talpinaman sog'ingan chog'im, bag'ri dunyo otajonimsiz. Shodligimsiz. O'z xalqini sevgan, unga cheksiz mehr qo'ygan Islom Karimov hayotining so'nggi onlariga qadar O'zbekistonga, ona vataniga sadoqat bilan xizmat qildi. Talpinaman sog'ingan chog'im, bag'ri dunyo otajonimsiz. Birinchi prezident Islom Karimovni qanday xotirlaysiz? Yaxshi odam edilar. Odamiyligi bor edilar. Man yaxshi ko'rardim birinchi prezidentimizni. Yoshlarimizga yaxshi sharoitlar yaratib berdi. Yomon deyishga haqqimiz yo'q. Manga armon bo'lganda bu narsa. Man so'rashaman niyat qilardim. Olamdan o'tib ketdilar, joylari jannat bo'lsin. Yaxshi inson bo'lgan. 25 yil bekordan bekor prezident bo'ldilar. Islom Karimovdek odam bo'lmaganida biz mustaqil bo'lmagan bo'lardik. Men u odam bilan faxrlanaman. Qaysi yurtga borsam ham, qaysi yurt odami kelib menga savol javob qilsa ham, shu odamni ko'kka ko'taraman. Olaman bir urush qilib, bir to'polon chiqarib turganda otda yugurib kiradilar o'sha yerga. Olamanni orasiga o'sha otda yugurib kirib, tinchlantirib, o'sha hamma nima deydi, vahimada turganda, ya'ni o'sha sovet tuzumida o'sha aytilishi mumkin bo'lmagan o'sha xavfli bo'lgan gaplarni aytganlarda, qo'rqmasdan tilga olgan. O'sha inson ko'p kollejlarni qurdirdi, mana maktablarni qurdirdi. Bu ham avlod kelajakka qoldirib ketdi shuncha narsa. Yoshlik davrim aynan Islom Karimov.